Ertaga mashinamiz Captiva nomerchasiga alohida e'tibor. Qarang. Sport, ekonom, чистый benzinda. Mana bu hozir eko rejim. Sekin, как обычно. Lekin aniq расход i ekonom ekan. Mana shu yerga to'xtaymiz, deykichada. Sportni yoqamiz bugun. Sport. Haybati kuchlida, baribir benzin benzinda, qarang. Shu yaqin orada shunaqa Captiva haydaganmidingiz, aka? Haydamagansiz. Motorni endi tortishlari ochildida. Endi tormozini usulit qilish kerak aka bularni. Xullas, kimga kerak bo'lsa, EcoSport bemalol kelasizlar. 100% Xudo xolasa ishlaringizni bitib beramiz. Ekonom, sport hammasi bo'ladi.